Xo'p, qarang. Agar bu uyni sotib oladigan bo'lsangiz, bugungi uyimizga nima xarajatlar borligini aytib o'taman. Shundoq kirganimizda oyoq tagida chiroyli laminat turibdi-yu, bu yerda glam yo'q. Birinchi o'rinda mana shu uyga glam olamiz, bo'ldi. Qolganini asta-sekinlik bilan qilib olsak bo'ladi. Hammaga salom. Chiroyli ikki xonalik uy sotuvda arzon narxda sotiladi. Realni arzon narx. Proyekt prosta bomba. Xo'p, uyimizning kirish eshigi. Demak, dahlas qismi va bu yerda yaxshigina hol bor. Holni mana shu yerdan bitta ko'rsatasiz. Mana bu narsalarga e'tibor bermaymiz. Bu yerga siz bemalol garderobni yoki prixojin mebel qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Joy yaxshigina bor bu yerda. Devorlarimiz aboy qilingan. Endi mana shu yerdan xonalar tuzilishini ko'rsatib o'taman. Sanuzil, bu yerda oshxona, zal, spalniya joylashgan. Katta-katta xonalar, shunday uyga kirib yashaymiz. Shokolad narxda sotilyapti. Keling, hozir uyimizni sanuzel qismida tomosha qilib chiqamiz. Marhamat. Suv, gaz, svetdan umuman muammo yo'q bu hududda. 24 soat bor. Demak, bu xonada devorlar, oyoqdagilari kafel qilingan. Hozir endi biz oshxonaga o'tamiz, o'rtoqlar. Marhamat. Oshxona juda ham yaxshi ko'rinishda, chunki bu yerda yaxshigina o'tirib ovqatlanish uchun joy bor va deraza bor. Mana bu joyda esa uyimizda oshxona mebellari joylashgan. Xo'p, suv deb yoqib ko'ramiz. Marhamat. Mana suv. Suvda muammo yo'q. Fartuklar, kafellar, gaz plita, vitchka bor. Uyimizda isitish moslamasi, dux kontrni katyol, issiq suv, sovuq suv 24 soat bo'ladi. Bu yerda bemalol o'tirib ovqatlanishingiz mumkin. Xatiya mana shu narsalar olinadi, uyimiz pustoy holatda sotiladi. Keling, navbatdagi xonalarga o'tamiz. Mana shu joydan zalni ko'ramiz. Yoki spalniya bo'lishi mumkin. Kimga qanday bo'lsa, asosiysi uyimizda ochiq balkon bor. Xo'p, zalimiz yoki spalniyamiz mana shunday ko'rinishda, devorlar aboy qilingan, oyoqdagilar laminat. Bitta balkonni ko'rsatib boramiz va manzarani ham mana shu yerdan bitta tomosha qilib o'tamiz. Qurilish ishlari jadal ravishda ketmoqda. Biz ayni damda Qorasuv massividamiz, ya'ni Madrid hududi. Ko'pchilik Madrid City deb atashadi. Mana shu joydamiz. 16 etajlik domlar, uyimiz 10-chi etajda bo'lyapti. Marhamat. 62 metr kvadrat o'rtoqlar, marhamat. Bu yerdan spalniyani tomosha qilamiz. Bitta kattagina yotoqxona bo'ladi. Bu xonamiz kosmetikchi remontda bo'lib turibdi. Demak, mana shunday radiatorlar bor. Derazalar juda ham kattagina va yorug'lik juda yaxshi tushib turadi, marhamat. Qora suvni ko'rishimiz mumkin bu yerdan. Xo'p. 62 kvadrat, 2 ta lift doimo xizmatingizda 24 soat. Suv, gaz, sveta muammo yo'q. Kadastr hujjatlari notariusga tayyor, naqd pul asosida sotiladi va ko'p rasrochka kredit to'g'ri kelmaydi. Bu uyimizga 37 ming dollar pul so'ralyapti, yana kelishtirib beriladi. Agar kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilamiz. Fikr va takliflar kommentariyada. Videoga like bosib, kanalda mehmon bo'lsak, obuna bo'lishni unutmaymiz. Hammaga katta rahmat.